Salom do'stlar, hozir YouTube kanalimdasiz. Mana shu YouTube kanalimda atigi bir dona like bosib qo'ysangiz, kanalimiz uchun eng katta hissa qo'shgan hisoblanasiz. Hozir desa, Lemke Europa zapchas narxlari bilan tanishtirib o'tamiz. Bemalol videoni boshidan oxirigacha ko'ring. Atval, Lemx, Dulata, Planka, Balon, Stuka hamma zapchas narxlari bilan tanishtirib chiqamiz. Xo'sh, videoni boshladik. Manzilimiz esa Toshkent viloyati Yangiyo'lda joylashgan. Mana shu zapchaslarni olmoqchi bo'lsangiz, bemalol dastavka xizmati ham mavjud. Uyingizni tegigacha dastavka qilib beramiz. Hozirda esa ko'rib turibsiz, dozator ko'rsatilgan. Dozator esa 450 dollar va 650 dollarligi ham bor. Hozir hash ko'rsatilgan. Hash esa 40 million so'm, albatta kami bor. Bu dozatorimiz esa 650 dollar, ya'ni 7.5 million. Assalomu alaykum hammaga. Hozir Lemke Europa 7 zapchaslarini sizlarga namoyish etamiz. Ko'rib turibsizlar, hozir reklamaga prosta bittadan taqib qo'yilgan atval, gurut atval, lemax, dulata pichoqlarini hozir sizlarga reklama qilamiz. Bo'ltlarini ham ko'rib turibsizlar, zavodskoy qo'yganmiz. Lemax, dulata hamma hozir mana shu qo'yilgan zapchaslar, original zapchaslar, Germaniyadan keltirilgan, germanskiy firma, ya'ni Frank deb nomlangan. 1000, 1.5 ming atrofida bemalol ishlaydi. Yer qattiq bo'lsa, mana shunday atrofida ishlaydi. Agar yer yumshoq bo'lsa, undan ham ko'proq ishlaydi. Zapchaslarni narxi bilan sizlarga tanishtirib o'tamiz. Manzilimiz esa Toshkent viloyati Yangiyo'lda joylashgan. Mana shu ekrandagi raqamlarga bog'lanib, barcha ma'lumotini olsangiz bo'ladi.